Грубый siz 6000 so'mdan propan quyadigan bo'lsangiz, ko'paytiramiz, 6 ko'paytiramiz 40 ta propanga, 240 ming so'm pulga siz 12 avtomobilda bemalol, kafolat beramiz, 450-500 kilometr yurishingiz uchun. Endi benzinda shu kilometraj yurish uchun 12 Tracker, Cobalt avtomobillari kamida 480 yo 500 ming xarajat qilish kerak, chunki bularda 80 benzinda bularda yurib bo'lmaydi, chunki motorni, вкладыш ni, кольца ni, поршень ni o'ldirib qo'yishi mumkin. Endilikda agar propan qo'yadigan bo'lsangiz, propanda oktan 95 dan yuqori, ya'ni 97 oktangacha beradi. O'shani hisobiga propan идеальный tushadi. Har qanday turdagi avtomobillarga siz xohlagandek sifatli propan va metan установка qilib beramiz. Qaytarib o'tamiz, 240 ming so'm pulga bu avtomobilda bemalol 500 kilometr yurishingiz mumkin. Endi benzinni tafovutini o'zi hisob kitob qilib olamiz. Kamida 480 yo 500 ming xarajat benzinni shu kilometr sizga, ya'ni 260 ming so'm sizga foydaga kiryapti. Xizmatlar bo'yicha pastda raqam qoldiramiz. Sirdaryo Metanga 24 ga 7.